Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari. Videoni manfaatli deb topsangiz, bir dona like bosib kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamning hayotlaridan bir misol keltiramiz. Bir kuni u zot Ya'ish ibn Tihfa ismli sahobiy yerda yustuban qorni bilan uxlayotganini ko'rib qoldilar. Uning oldiga kelib oyoqlari bilan turtdilar. Sahobiy uyg'onib Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemge karaganida bunda yotish Allohning g'azabini keltiradi dediler. Qorin bilan yotib uxlash bosh og'rig'iga va hatto insultga olib kelishi mumkin. Boshingizni shu tarzda aylantirib qorin bilan uxlash boshni qon bilan ta'minlovchi arteriyalarga noqulaylik tug'dirgani tufayli ertalab bosh og'rig'iga sabab bo'lishi mumkin. Bundan tashqari ko'pincha qariyalar miyaga qon oqimining kamayishi natijasida qorin bilan uxlab yotgan holda insultga duchor bo'ladi. Statistika ma'lumotlariga ko'ra insult va yurak xurujining aksariyati tunda sodir bo'ladi. Bunday yotishdan payg'ambarimiz Muhammad Mustofa sallallohu alayhi va sallam ham qaytarganlar.